Avtomobil olish kerak. Yangi pechka kerak. O'g'il uylantirish kerak. Hamma narsa o'z vaqtida bo'ladi. Ana, vaqt ham keldi. Onlayn kreditlar 100 million so'mgacha garov va kafillarsiz bir daqiqada. Avo Bank, imkoniyatlar hozir va shu yerda. Noutbukni yangilamoqchiman. Men esa uyga texnika olmoqchiman. Qizlar, hammasi asta-sekin bo'ladi-da. Hozir hal qilamiz-da. Onlayn kreditlar 100 million so'mgacha garov va kafillarsiz bir daqiqada. Avo Bank, imkoniyatlar hozir va shu yerda. Yana bitta do'kon ochmoqchiman. Yana yangi muzlatkich olmoqchiman. Qachonlardir zo'r bo'lib ketamiz. Bugundan boshlaymiz. Onlayn kreditlar 100 million so'mgacha garov va kafillarsiz bir daqiqada. Avo Bank, imkoniyatlar hozir va shu yerda. Ha, uyni ta'miriga ham pul kerak. Mebelni ham yangilash kerak. Hechqisi yo'q, pul biror kun topiladi. Topildi. Boshlayveramiz. Onlayn kreditlar 100 million so'mgacha garov va kafillarsiz bir daqiqada. Avo Bank, imkoniyatlar hozir va shu yerda. Onlayn mikroqarz bir daqiqada. Avo Bank, imkoniyatlar hozir va shu yerda.